qaynanam o'ldimi desam, o'rniga qo'yganmi bu sassiq chol? Boramayman-da. Jon dedi, yalintirmang. Uyga qaytganlar kelmayotgan ekan. Uylantirib qo'yish niyating bormi? O'ylab gapiryapsizmi? Akam ham ancha siqilyaptilar. Xudo insob bergan, rost biz. Ishxonaga kelib ovora bo'lib yurmagin. Surpriz qilmoqchiman-da. Raqibim mot bo'ldi. Yo'q. Sizni ko'rsalar rahmatli dadalarni ko'rgandek bo'ladilar. Men nam siqib qo'yganman. O'ylab ko'rgin bola. Iqrorning yangi soni bugun soat 20:20 da o'tkazib yubormang.